Erta bir qattiq battle qilamiz, yondiramiz. Siz yo'q, yutqazyapmiz bilatana. Sefer, pefer, мелочёвка lar yutib ketyapmiz. Dan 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 dan. Haromi? Haromi. Красивое слово говорю. Jalab. И Я? Красивое слово? И? И? Nima qilay buni? Nima qilay buni? Buni nima qilay? Buni nima qilay? Он такой смешной, я не могу. Voy, блядь. Так искренне смеется. Какой другой, как? Так искренне смеется. Джон, Джоном, какой другой узбекский там красивое слово ты знаешь? Am. Давай другой. Другое. Закончили слова. Нет. Сосучам, дадайси, Вот. беги. Вот. Что еще знаешь? Как мама? Только по-другому мама. Уч. Уч. Нет, как она там? Ач. Ач. О чем знаешь? О чем, о чем? О чем Чпак-чпак. знаешь? А? Чпак-чпак знаешь даже? Мама это имчак. Имчак. Имчак знаешь тоже. Имчак. И все, больше ничего не знаешь. Сардони не научил больше. Рахмат. Рахмат знаешь, да. А это Rahmat, еще? katta rahmat. Katta rahmat. Да. O'zi biladi hammasi. Забыла. Rahmat atog'am, assalomu alaykum. Да, battle yomonlari bo'ladi, qattiqlari bo'ladi. Shoshilmay turinglar. Hammasini. Sizlar hozircha yilga tatiydigan kontentlar bo'lyapti sizlar uchun, xalq uchun. Ko'rib, maza qilib, emotsiya olib, maza qilinglar. Уже mana YouTube'da meni ko'zim tushdi, million-millionlab ketgan просмотр li videolar. Уже mana shu videolar YouTube'da ham millionlab просмотр lar uryapti. Millionlab insonni nazariga tushyapti. Да. YouTube. Я не знаю, кто аккаунт. Я YouTube, ну, у меня YouTube нету. Миллион просмотров я видел. Какие видел? Наши видел? Да, как музыка слышу я хочу, там YouTube открытие. Вот это Замира Сардар. И? Харомов. Вот. Миллион просмотров. Знаю. Много. Кто-то хайпится на тебе, Да. Сардор. Cristiano Ronaldo. Futbol yaxshi ketyapti. PSG mahkam o'ynayapti. По-моему, PSG mahkam o'ynayapti. Вот. Момент, знаю. Видел? Момент. О, Это Нойер. Там все футбол, жизнь. Eng очень, очень, очень сильный там вратарь. Вратарь. Я знаю. Нойер. Мануэль Нойер. Это немец. Счёт 0-1. PSG oldinda. Общий счёт 4-6. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ey rahmat. А что за сверху вот время? Время получается Время сколько? Час? 3-3. Да. Вот. И сколько идет один матч? 1 45 1 1 1 3 1 1 часа плюс 3 0 часа. Нет, Минут, 45 да? минут и 45 минут. 9, 90 минут, 2 тайма. А, два Короче, тайма. 1 тайм 4, 4, 5. 4-5. Да. 4 5 плюс 4 5. Давай тайм. 9, Да, 0. 9-0. Дальше. Дальше. А, ну скоро уже закончится один тайм, да? Да, уже первый тайм закончится. Скоро халас. Кто? Что? Халас, о харом, Халас арабик кино. это типа все, конец. Все, короче. Все? Ну, Халас всё, это конец, всё. Хватит, Всё, хватит, всё. конец. Халас это на арабском. Bebilloh. Rus tilini qotili deydi. Akajon gapiryapman, qo'limdan kelgancha, ey akajon. Oldin qo'taqda ham bilmaychi edim. Hozir ha 4 5 5 6 10 gacha sanolyapmanmi ha? Aslida sanayapman-da. Два sosuvcha Messi. Два sosuvcha. Caught up as the rest of us. Bayern have to use this sense of injustice of speed. Birdaniga ikkita, ko'rdinglarmi? Stanisic Ana. Bir-biridan chiroyli. Birisi qora, birisi sariq. control of the ball. Lolo Pepe. Tark, О, Буська, Буська. Diaz. Вай, я не видел. Повторите еще раз. Повтор, повтор. Повтор, да. Repeat, please. Olise. Stanisic. Chinor nima bo'ldi? E, aka teginmanglar ey menga. Yo'lida yursin, birov haqida meni hozir vaqtim yo'q. O'zimga vaqtim bo'lmay. O, О, thank you. PSG and then finds Duke. Thank you so much. Very much. Rahmat. Rahmat ku, katta Спасибо. большое. Спасибо большое. Carlo gives it away. Dangerous. Look at the left-hand side of the PSG attack. It's Fabian Ruiz who's free. Cristiano, rahmat. On the right. Короче, меня подписчик, короче, Замира, привет, короче. Привет, привет, привет. Eshitdinglar? Бавария сильный игрок. Я полностью в Бавария там 5 уже 6 играет. Вот, Смотрел, смотри, да. Олиси. Все, всегда, все выиграли. Олиси Бавария сильный. всех выиграла. Да. Нет, Олиси очень сильный. Да, но я говорю Номер про one то, Олиси что с Бавария. другими. Вот, другие ПСЖ сильные. Да. Хвича. Знаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 номер. Седьмой номер. Хвича ПСЖ. Сильный. Да, yomon o'sha. Xvichami, Svichami yomon ekan shu. Qattiq o'ynaygan. Ochun qattiq o'ynaygan. O'zim saqlab turaman sizlarga. Futbolni ko'rganday bo'lasizlar. Radioda saqlaganda saqlab turaman. Hali o'yin qizigani yo'q. Birinchi o'yin yomon bo'ladi lekin. Odil aka qani? Odil aka charchab qoldi, semirib ketgan, yotibdi. Uyda Odil aka. Futbol ko'rasizmi, yuring dedim, ya charchadim, yotaman. Odil aka Dubayga kelib 50 kilo plus ves oldi, 50 kilo. Tasavvur qilyapsiz, 50 kilo. 2 oyda, 3 oyda 50 kilo ves. Tasavvur qilyapsizlar? Onasiga cho'chqa unda semirmaydi. Базиров? Ты что? Привет, как дела? Все хорошо. Sardor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qandaysan? Yaxshimisiz aka? Yaxshi aka. O'zingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Nimaga? Men nima uchun rasmni qo'yib olgansan kelarning? O'g'li. Men nima qilsam shuni qilinglar. Rahmat aka, rahmat. O'zingiz yaxshimi aka? Bo'la, zo'r ha. Sen qayerda yashaysan o'zi? Dubaydami? Yo'q aka, Moskvada o'zi. Moskvadami? Ha, men Dubayda deb eshitdim. Dubayda bo'lsang keyin o'tiramiz, futbol ko'ramiz. Rahmat akajon, rahmat. Addushi. Mehmon qilaman. Addushi chin yuradi. Rahmat aka. Ha, нормальный парень это. Я Нормальный? знаю, да. Вот. Меня сосучи. Он издевается надо мной. Базиров. Для меня. А ты для меня бот. Бот. Бот говорит. А, ты знаешь это? Мы играем. Молодец, ha. O'ynab turasizlarmi bu bilan? Gap yo'q, gap yo'q. Nima gaplar Rossiyada, tinchmi? Rahmat aka. O'zingiz yaxshimi? Rahmat, ha, Rossiya ko'chirib olib kelib oldim. Rossiyada Rossiya qolmadi. Sardor aka, qachon kelasiz Tojikistonga? Bir marta mehmon qilay, Tojikiston normallik-ku. Ya, bor gap Tojikiston. Aka, bir marta ya bu Tojikistonga keling, bir marta. Tamom. Да, это там другой, нет, Таджикистан. Таджикистан. Живу, да? Таджикистан, Душанбе. Я вечером, я вопрос говорю у тебя, там Таджикистан, знаешь? Знаешь. Таджикистан очень красивый город. Душанбе, там Qo'rg'on, Regar, все я Qiynami? O'rischa gapirib qiynalib ketdim. Mo'mangizga Он o'zimcha все, o'rgan. короче, Атланта, он все город знает, короче, понимаешь? Да. Он знает город, я знаю. Да, он понимает все город. Короче, мы знает он, мы какие люди гостеприимные, понимаешь? Да. O'rischa o'rganolman, братишка, o'rganolman. Yomon Man qiynalyapman. Bilaman, aka, bilaman. O'rischa bilmayman, o'lay agar bilmayman. Ikkalamiz gaplashamiz, tushib, lekin tushunadi men gapirsam bu. Tushundingmi desam, ha deydi, tushundim deydi. Nima gaplaqa Rossiyada? Qor bormi, sovuqmi? Yo'q, aka, man mehmonni keldim, обратно ertaga boraman. Dushanbega borganman, Regarga borganman, Qo'rg'onga borganman, Xo'jandga borganman. Yaxshi joylar ko'p Toshkent, Tojikistonda, zo'r. Man Молодец. Man saniki Xo'jandga, aka, Xo'jandga. Men O'rta Osiyoda Turkmanistonga ham borganman, Qozog'istonga ham ko'p borganman. Menga yo'q aytgani Tojikiston. Hali Qirg'izistonga borib ko'rganim yo'q. Короче, aka Sardor, kelasiz Tojikistonga, meni mashinamga это boramiz Qirg'izistonga. Nasib bo'lsa. Farqi yo'q. Moshin bor, farqi yo'q. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Tojikiston menga yoqqan tomoni, Tojikistonda tabiiylik saqlanib qolganda, bonagiday hamma joy bunday binolar bo'lsa ham daraxt paraqlari bor, yashil, chiroyli bir insonlari ham ochiq ko'ngil, yoqadi menga Tojikiston. Реально yoqadi. Ko'p borganman. Tojikistonda yashadim o'zi 3 oy. Bir borishda 3 oy yashadim. Maza qildim. Ha, tamom, yana safar bu kelasiz, aka. Xudo Mana xohlasa. dodar borku, mana ukasi borku, mana man borku, tamom, aka. Nasib bo'lsa. Isming nima seni o'zi, polvon? Umidjon, Umidjon. Umidjon, молодец. Men o'ylaydim seni Samarqanddan deb o'ylaysan. Yo'q, aka, man tojikistonlik. Dushanbedanmi? Yo'q, Xo'jandga. Xo'janddan. Oh, bila, Xo'jand tog'li zona. Ha. Bilaman, bilaman, bilaman. Chiroyli joylar. Chiroyli joylar. Ha, Kamola qani deydi. Вот, Kamola, вот. Салам алейкум. Как дела? Салам alaykum. O'zi salom alaykum. O'zi salom alaykum. Молодец. Давай, ukajon, biz futbol ko'ryaptik. Gurung qilamiz. Tamom, aka, подписка qildim. Bo'ldi, Yana bo'ldi. Tojikistonga dodar bor, ukasi bor, aka. Tamom, ukajon, mayli. Подписка Tamom, qilib qo'ydim. aka. Давай, ishlangga omad. Salom alaykum Tojikistonga. Mayli, salom. Давай. Я ругайся, ругайся, ругайся. Это, вот, Вазиров, Вазиров. Ты ругаешься с ним? Да, полностью ругайся. Сейчас у меня настроения нет, не ругайся. Уже настроение там чуть-чуть мало. Меня отправление батл. Я вот прими, ругайся до конца. Это харомы, menga yoqmaydi. Ты же сказал, что хороший парень. Хороший парень сейчас. А. Меня настроение как? Под Знаю. настроение. Да, меня настроение вот нету. Ругайся, до конца ругайся. Харом. Вот. Вазиров. Lise beautifully done to Musiala. It's opened up for Jamal Musiala. Wow. Seferov is there to save. Super reactions. Akalar, yoshligimizda Sumur Fitta degan multfilmni kim ko'rgan? Qo'lini ko'tarsin. Kim ko'rgan? Mana men tengi qatorlar hammasi televizordan shu multfilmni ko'rib katta bo'lgan bo'lishi kerak. Qo'lini ko'tarsin. Mana. Sumur Fitta, otasi Mur, onasi Mur. Ko'rgansizlarmi? Sumurflar, Bilag'on, Milag'on hammasi ko'rgansiz. Чисто Sumur Fitta. Чисто Sumur Fitta. Jonimni, sasucha. Это чисто, так, Sumur Fitta, Shakira похож. Кто Смурф? Я? Смурф? Смурф? Sumur Fitta. Смурфита. Response. Кстати, реально похож на Смурфика. Sasuchan Sumur Fitta, да. Такого миленького. Да. Sasucha Sumurcha. Should have to cheese someone. They won't have to for a game like Yaxshi, yaxshi joyda o'tiribmiz, aka. Keyin ko'rsataman hozir. Endi bu yoqda bizdan boshqa ham odamlar ko'pda, Dubayda mumkin emas. Begona insonni, xohlamagan odamni yuzini ko'rsatish. Qamoq. Birovni ko'rsatay deb sizlar qamalib ketmang. 3-0 down at Mainz a couple of weeks ago to win 4-3. Aka, They were then